Gapiring. Insim va lazer омоложения qachon qilinadi? Birinchidan, bitta o'zi tug'gan holatda, masalan, bir marta tug'ruq bo'ldi, u ayolga operatsiya yo'li bilan toraytirish mumkin emas, chunki ikkinchi farzandini ham o'zi tug'ish kerak. O'shanday holatlarda sezib ishlolmaslik yoki jinsiy aloqa vaqtidagi havo kirib qolishlar, havo chiqish holatlari kuzatilganda bu protsedura juda ham yaxshi. Bu apparat bilan yana qanday protseduralar o'tkazsa bo'ladi? Tug'ruqdan so'ng qorin devorlarida tushgan chiziqlar, ya'ni striyalarni yo'qotish mumkin. Qin sohasidagi, qo'ltiq ostidagi qorayishlarni oqartirish mumkin. Masalan, insulin rezistent holatlarida yoki tug'ruqdan so'ng gormonal qorayishlar bo'lsa, aynan shu apparat yordam beradi. Undan tashqari yana jinsiy organlarda toshgan kandiloma toshmalari yoki har xil bo'yin, qo'ltiq osti va qin sohasidagi papillomalarni ham olsa bo'ladi.